Do'stlar, bugun ukam bilan mening kanalimda, ya'ni birinchi video. Bugun ukam bilan Bedwars o'ynashamiz do'stlar va biz boshladik. Tayyormisiz? Suvni tushdim. Bismillah. Men qanday kiyimdaman? Boyagi men boshqachamanmi? Ha. Ukam qani salomlashib yuborchi. Ko'zlarimga qara. Bo'l. Ey. Xo'p, mayli. Va biz bismillahni aytib boshladik. Ukam, kravatingni rangini ayt. Ko'k. Ko'k bo'lsa. Bu qizil. Meniki sariq. Ha. Borib kelib temirlarni olib yuraveramiz. Hali. Birinchi shunday qilamiz, хотя бы kuchayganimizcha. Hozircha menga daraja kerak emas, blok kerak sizning yeringizga o'tib olishim uchun. Ye, ukam birdan shoshilmaganda mening yerimga. Qarasam, darrov sindiraman. O'zimni o'ldirishing kerak-ku. Ikkita. Bitta oltin ber. Bitta oltin ber va yetadi. Bera qolmaydimi, xarrosh? Endi qarg'amoqchi bo'lib turdim. Oh, do'stlar, o'nlikka berdi. Va biz bunga hozir qilich sotib olamiz. Bo'ldi, uxladi. 8 ta oltin. Oltin to'planib turaversin va buni 2 ta olamiz. Kreativga o'tkazib turing. Kreativga o'tkaza olmaydi. Nima qilasan? Kreativga o'tib. Bir ish qilmoqchi edim. Yo'q, unday kreativ nechasini bo'lib ketadi ekan. Bunda hammasi misli hardcore. Tushungan bo'lsang. Nima hardcore? Agar hardcorega o'xshaydi demoqchiman. Sizni tarafingizni ko'rmoqchi. Nega qaysi taraf? Kerak emas. Hali. Va menga yana 5 ta oltinim bo'lsa deb turuvdim. Aytgan joyimda 5 ta oltin berib yubordim, endi 10 ta oltin bo'ldi. Va biz cho'q qilamiz. Ukam, kanalimga video qo'ymaysanmi? Hozir Muxlislarim so'rayotibdi, Otabek qachon video qo'yarkan deb. Agar shu like shu like? Shu adashib ketdim. Agar shu video 50 ta like yig'sa, men kanalimga video olaman. 50 ta like yig'sa. Sal qoldi-ku tushib ketishimga. Akang tushib ketishga sal qoldi ukam. Nimaga bu bo'ldi? Blok qo'yilmaydi deyotgan. Bu nega qo'yilmayapti? Gap aytaymi? Aytchi. Ay, tushib ketdim. Endi mening narsalarim hammasi uxlaydimi? Ha. Hadda maza qildim. Otabek fell out of the world. Voy, men uchyapman. Uchib? Tepadami? Ha. Unda karavatingni yo'q qilsam uxlading ukam. Yo'q qilolmaysiz. Bluebet. Meni karavatim yo'q bo'lib ketdi. Destroy. O'chirib ketdim. Buzildi. Nimani o'chirding? Karavatimni. Vello. Bo'ldi, men yutdimmi shunda? Yo'q, boshqa karavatlarni o'chirib chiqishim kerak endi men. Sotib olib darrov ishga. Menga nechta temir berdi deb o'ylaysiz? Bitta urinishni o'zida. 10 ta. 55 ta demoqchi edim. 53 ta. Hasanboy Terminatorni bilasizmi? Kim u? O'sha meni jiyanim bo'ladi. Uzr ukam, tanimas ekanman. Cho't qo'lim yetmayapti-da. Oppoq. Oppoq. Qayerdan topasan? Yo, sal qoldi. Yugurib qo'yibman. Menga 4 ta temir kerak. Bo'ldi opaschilik. Hozir men izumrud olaman, nechta berdi? 6 ta. 4 o'zida yo'q, 6 ta. Sen o'ynayapsanmi? Qaytib tushdingmi? Qaytib tushdingmi? Ha. Ay, ay oyog'im, oyog'im, oyog'im. 12 ta izumrud. A, seni ko'rdim, sen narigi tomonda ekansan, orolning. Orolning narigi tomonida ekansan. Oy, nimaga bu temirlar bo'ldi? Karavat bor. Meni ko'rdingmi? Minecraftdagi karavat bor-ku, ha? O'shani men o'sha karavatni meni brachkam. Ukam, orolning narigi tomonga qara, to'g'ringga. Akang senga salom yo'llamoqda. Hozir ko'rdingmi? Qo'yib tur, qara. Ko'rdingmi? Menkichi ko'rindi menga. Blok qo'yib kelavering asta. Asta asta. Uy, yutdim. 50 point qo'shildi. Yellow team is winner. Sen tushding qaytadan yo tepada yutibmisan? Pastga tushdingmi? Ko'k tarafdamisan? Yo'q, qaytadan. 60. Qayerdasan sen ukam? Nimadami? Sizga sakraydigan joyda? Unda men yutdim ukam, rozi bo'l. Sakrab ko'rchi. Izumrudga narsalar olish ham Ha, tepadamisan, tepada? Va do'stlar, bu Bedwarsda ja qiziq bo'lmadi-yu, ammo men yutdim. Ukam o'zini o'zi nima qilib, короче, yutqazib qo'ydi. Qaranglar mening kravatimga, hatto qo'riqlamadim ham do'stlar. Va endi shunday qilib boshlaymiz. Siz kanalga obuna bo'lib qo'ying. Shuncha videom bor, bitta obunachi yo'q. 2000 ga yaqin odam ko'rgan do'stlar. Men Dream League haqida short chiqargandim. Bittasini 1800 ta odam, ikkinchisini 1200 ta odam ko'rgan, ammo layklari oz. Va do'stlar, bu video 50 ta layk yig'sa, yana shunday o'ynab ko'ramiz do'stlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha baxtimizga salomat bo'ling obunachilar. Sizlar bilan Javohir bo'ldi. Sizlar bilan qisqa vaqt ichida Javohir bo'ldi do'stlar. Ukam xayrlashib qo'y obunachilar bilan. Hammaga xayr. Video 50 ta layk yig'sa, yana shunday videolar chiqaramiz. Agar video 50 ta video yig'sa, men o'zim kanalimda yangi video 50 ta layk yig'sa aka. Hamma do'stlar, sizlar bilan 10 daqiqa ichida Javohir bo'ldi do'stlar. Hammaga xayr, salomat bo'ling.